fuqarolarimiz ruhiy kasalliklar dispanseri va narkologik kasalliklar dispanseri hisobida turish va turmasligi to'g'risida ma'lumotnomani olish borasida davlat xizmatlari markazlari va yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali murojaat qilishlari mumkin. Bunda so'rovnoma to'ldiriladi va so'rovnomada ariza beruvchining ma'lumotlari ko'rsatib o'tiladi va bunda boshqa hujjatlar talab qilish qat'iyan taqiqlanadi. So'rovnoma vakolatli organga, ya'ni Sog'liqni saqlash vazirligiga yuborilgan vaqtdan boshlab real vaqt rejimida ko'rib chiqiladi va tegishli ma'lumotnoma ariza beruvchiga yoki davlat xizmatlari markazlariga yuboriladi. Davlat xizmatini ko'rsatganlik uchun bazaviy hisoblash miqdorining 2% miqdorida davlat yig'imi undiriladi. Endilikda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 23 martdagi 6191 son farmoniga asosan 2021 yil 1 iyundan boshlab mahalliy davlat boshqaruvi va hokimiyat organlari, xo'jalik boshqaruv organlari va davlat muassasalari tomonidan fuqarolardan ruhiy kasalliklar va narkotik kasalliklar hisobida turish va turmasligi to'g'risidagi ma'lumotnomalarni talab qilish qat'iyan taqiqlanmoqda va mazkur organlar ushbu ma'lumotnoma kerak bo'lgan taqdirda tegishli organlardan elektron hukumat orqali tegishli so'rov orqali amalga oshirishlari mumkin.